barchangizga assalomu alaykum do'stlar bugungi videolikrolikda islom ummatini bo'lgan tarixiga yuzlanamiz qani ketdik hukmdorimiz bu holat nazoratdan chiqdi ommaga ovoza bo'ldi musulmonlar armanlarni o'ldirdi biz bunga qarab tura olmaymiz orqamdan yuring ushbu qurol armanlar orasida topildi ushbu qurollarning barchasi angliyaga tegishli siz ko'ra armanlarni o'ldirgan musulmonlarmi ushbu qurollar bilan otib tashlangan mana bu esa <laughs> <Bana bu ise. gülüyor> mening yurtimga tegishli bo'lgan tayoqchalar armanlarning qo'lida ingliz qurollari bor edi a musulmonlarning qo'lida bu tayoqlar siz armanlarni o'ldirishni buyurgansan deysiz agar men buyurgan bo'lganimda edi musulmonlar bu tayoq bilan kelmas edi agar men buyurgan bo'lganimda edi sizga kelib shikoyat qila oladigan armanlar qolmaydi buyruqlar uchun men faqat allohning g'azabidan qo'rqaman arman xalqi usmoniy imperiyasiga sadoqatli ammo endi nima uchun vaziyat boshqacha tiliga tegdimi ularning o'zlarini maktablari bor siz bosib olgan yerlarni ota tilini yo'q qilasiz afrikada ingliz tilida gaplashmaydi siz barcha diniy binolarni yo'q qilasiz cherkovlar tashkil qilasiz ammo mening bobom fotih Istanbulni zabt etishda faqat bitta cherkovni olib tashlagan qolganlarini mavjud bo'lish huquqini berdi arman cherkovlaridan qaysi biri azob chekdi Usmonli imperiyasi grigoryan cherkovini tiklamadimi qo'llaringni olish meni davlatimdan mening xalqimdan va armanistonlik yunon vakillaridan bunday video roliklar davomli bo'lish uchun kanalimizga layke bosing va obuna bo'ling